Qizlarim. Xayr. To'g'inglar katta bo'lib qolibdi. Ha. Bitta. Qiynalmayapsanmi? Yo'q, faqat shu siqishdi. Qo'lim og'rib qolyapti. Bo'pti, bugun ham kech qaytaman. Xotiram bo'l. Xo'p, yaxshi boring. Oy, Oyijon, qo'lingizga nima bo'ldi? Barmoqlarim og'riyapti, shilinib ketganini qara. Xafa bo'lmang. Sizlar borsizlar, xafa bo'lamanmi? Alloh ber, barakasini ber. Mayli aka, men ketdim. Bo'pti ukam. Nima aka, muammoyingiz bormi? Ishdan tashqari yana qolib ishlayapsiz. Yo'q ukam, muammo yo'q. Shunchaki keyin ikkita bola bilan juda qiynalyapti. Qo'llari yorilib, bu sovuqda chidab, indamasdan, nolimasdan kirlarni yuvyapti. Xudo xohlasa shu ishdan tashqari yana ishlab, keyingi eng zo'r kir mashinani padarka qilmoqchiman. Oz qoldi. Nima bu? San anchadan beri so'rayotgan narsa. Rostdan. Bu yog'iga ishonasan, umuman beling og'rimaydi. Ko'rasan? Qaranglar, kir mashina olib keldi adanglar. Qizim, birinchi biz ko'ramiz. Judayam charchadim. Orqasiga ham qo'ymading-da. Men bugun qizlar bilan mazza qilib vaqtimni o'tkazdim. Kunim kir yuvish bilan o'tib ketmadi. Beling ham og'rimayaptimi? Sanga sovg'am bor. Qanaqa sovg'a? Omadliligim qara. Ayol tomonlama ham, bu tomonlama ham omadim keldi. Sharimga ikkita bilet. Nima u, sharim? San bilan va nihoyat chetga chiqamiz. Yo'q edi. Rostdan. Mani ismim yozilgan ekan. Zo'ru. Baraka toping, rahmat. O'tli issiq bo'ladi. Qalinroq kiyim olgin. Xo'p.